parazit. Unga bu qanaqadir obro'li inson sifatida muomala qilish shartmas. Davron, biz men Davron va bizning komandamiz Diesel Team Rasar. Suv olish kerak Astanaga. Yo'q, bilmayman, lekin Davron sizlar bilan bu yerda. Davron ukasi. Davron aka shu anaqa. Videolaringiz yoqmayapti. Sizmi? O'zingizga o'zi yoqmaysiz degan. Boshqacha ko'rdim. Men Jorjga yoqmagan bo'lsam, o'zimga yoqaman. Keyin hammaga yoqaman. Voy, bachkana. Butun mamlakat bo'yi bizda korona kesib yuribdi, lekin biz koronadan bir qadam oldinda yuribmiz hozir. Soda seriyozmi qarashgan? Ha? Yana qaray. Men tushunmadim, aka, nima kofe ichyapsiz? Choylashmoqchi edik. Choy yo'q ekan. Komandadagi bolalar bilan birgalikda mana biz hozir Abu Dabidan ham o'tib, Saudiya Arabistoniga yaqin joylargacha yetib keldik. Chunki o'zimiz uchun sayohat qilish imkoniyatlari chegaralanib qoldi. Koronavirusni bizga qilgan qanaqadir effekti, ta'siri deb aytsak bo'ladi. Turkiyadagi do'stlarimiz bilan ko'rishish, ular bilan suhbatlashish maqsadida Turkiyada uchrashib qo'ymoqchi edim. Lekin o'xshamadi, chunki sayohat o'zi o'xshamadi, Turkiya o'xshamadi. Maks Matiyev bilan birgalikda bir yig'ilish qilmoqchi edik. Bu cancel bo'ldi, ya'ni bekor qilindi. Undan keyin Marokkoga borishim kerak edi, u ham bekor qilindi. Xullas, ikkita sayohatimni atmay qilishimga to'g'ri keldi. Bo'lar, lekin hech narsa emas. Juda ham xursandman. Nimaga desanglar, vahimasiz karantin degan narsa haqida eshitganmisizlar? Eshitmagan bo'lsanglar, mana biz hozir bugun sizlarga ko'rsatamiz. Do'stlarimiz bilan birgalikda, ya'ni oila a'zolari desa ham bo'ladi, komanda va komanda bilan birgalikda Sari va singlim. Biz hammamiz birgalashib hozir shu bir hech kim yo'q tomonlarga borib, kontentimizni ham shu yerda olmoqchimiz. Zana qandoq chaqarlaro. Mana mundoq. Thank you, bro. You're very kind. What's your name? Yuchi. Where you from? Where you from? India. Ooh, India. Qanaq qilib oldim vlogni olib yurganman, bilolmayman. Mana bunaqa Avstraliya. Burset kela nimaga? Safety de you. Afri. Corona go. Siz ali. Shunaqa narsalardan ishlatib yuringlar, qo'linglar toza tutinglar doimiy ravishda. Ish kerak-a? Qancha? 20 sekund. 20 sekund. Ish qalash kerak, 20 sekund. Bo'ldi, bo'ldi. Tekin ekan? Nasa edek abi. Bing bing. Diesel team. Let's go. O'zbekcha milliy yostuqlardan olganmiz. Qani yostuq? Na yostuqlar. Yostuq. Gilam bor. Va bizda egulilar. Welcome to the end of UAE. Aziz. You wanna go? I wanna go. Alright. Wow. Muslima, birinchi marta vlogdamisan? Qalay? Sog'. Hamma muammolardan uzoqda. Karantin, shahardagi vahimalar, hamma narsadan uzoqda mana biz Saudiya Arabistoni va yer ham bo'lami? Saudiya Arabistoni va Birlashgan Arab Amirliklarining chegarasidamiz. Biz bundan juda ham xursandmiz. To'g'riga borsak Qatarga chiqiladi bu tomon. Abu Dabiga bu tomon. Saudiya Arabistoniga, Riyod juda ham yaqin. Ao, uchiramizmi?
Ha, uçuramız. Siz uçuramız? Kim biz uçuruşalım bir etten? Oh, these local guys are coming. Hamma o'z bo'lib shunaqa turadi, bilasizmi? Fishay, fishay. Qara kamera fishay. Fishay? Fishay. Oh, sunglasses. Fishay. Oh, sunglasses. You are a good fighter, but stupid. You are stupid. Yaqinda Habib bilan Tony Ferguson urushar ekan yaqinda. Agar bilsanglar, ularda jangi qoldirilishi ham mumkin, chunki koronavirus ikkalasidan ham kuchli bo'lib chiqdi. Og'ir, yengil toifa, hamma toifada. Rasmiyami? Nima qilyapsizlar? Siz ustoz qopsan-chi, rasmni olish. Men o'z ustasiyman. Sezilmaydi-yami? Harun aka o'zini repertuarida. Bir yangi idea kerak, to'g'rimi? Watch YouTube? Yes, yes. Like YouTube from Uzbekistan. Oh, Uzbekistan. Yeah. How are you? Very good. You good? Good? Best from China. Really? I mean, it looks like from UK. Maybe, because it's lighter on me. Yeah, this side, other side. Right. Show me. Go on. Yetib keldik uyga, lekin yetib kelganimga mana 4 kun bo'ldi. 4 kundan beri sizlar bilan men qanday aytsam ekan bu narsani? Karantindaman. Manzil, maktab, vaqt, maqsad. Karantin so'zi o'zimni o'ylab qarasiz, unaqa jaligi qo'rqinchli so'z emas, lekin qo'rqinchli tuyulishi mumkin. Karantin degani nima ekan desanglar o'zi, mana men uyda o'tiribman hozir, uyda xotirjam, ovqatlanib, faqat bitta qiladigan narsangiz tashqariga chiqmaysiz. Juda ham zarurat tug'ilganida chiqib, masalan, do'konga boradigan bo'lsangiz, narsa oladigan bo'lsangiz ham, oradagi masofani 1 metr yoki 2 metr qilishingiz kerak kamida. Agar sizda kasallik aniqlanib, karantinga olinadigan bo'lsa, albatta bu karantin boshqacharoq bo'lishi mumkin. Balki bu karantinda menga o'xshab qanaqadir vlog chiqara olmaysiz mumkin yoki boshqa narsa bo'lishi mumkin. Bu albatta nomlanishi ham har xil bo'ladi. Men hozirgi holatimni self karantin desam, u karantinning o'zi bo'ladi. Hozir sizlarga tushuntirib bermoqchi bo'lgan narsa social distancing. Kasallikning yashirin muddati bor ekan, 2 haftalik yashirin muddati borligi uchun har qanaqa karantinlar hozir 14 kunga berilyapti. Masalan, hozir men Dubaydaman, O'zbekistonga bormoqchi bo'lsam, O'zbekistonga borib 14 kun karantinda
Agar Dubayga qaytib kelmoqchi bo'lsam, Dubayga qaytganimdan keyin 14 kun karantinda bo'lishim kerak. Buning uchun mana 1 oy vaqtimni koronavirus yeb qo'yyapti desam ham bo'ladi. Social distancing haqida gapirishni boshlayman, chunki hozirgi holatda koronavirusga qanaqadir dori-darmonlar yo'q holatida eng yaxshi variant mana Xitoyda tajribasida ko'rdik, eng yaxshi variant bu social distancing ekan, ya'ni masofada saqlash o'zingizni insonlardan yoki jamiyatdan masofada saqlash. Social distancingda nimalar qilish kerakligi to'g'risida sizlarga aytishimdan oldin sizlarga bitta qiziq, juda ham qiziq bir misolni ko'rsatib beraman. Bu misolni men Kunuz saytida ko'rib o'tdim. Juda ham ajoyib tarzda tushuntirib berilgan va albatta sizlar ham buni eshitib o'zingizlarga xulosa chiqarasizlar va uyda ko'proq bo'lishga harakat qilasizlar degan umiddaman. Tasavvur qiling, bizda 4 inson bor. 4 xil inson bor, toifalar. A, B, C, D. Ozgina g'alati tuyulishi mumkin, masalan bizda har xil harflar bor, Q, J. Shuning uchun e'tibor bermaysizlar, A, B, C, D. Tasavvur qiling, Dubaydan O'zbekistonga keldi, qanaqadir virusi bor edi. A insonini davolash, uni topish, unga mana koronavirus borligini aniqlash juda ham oson. Chunki biz A ni qayerdan kelganligini bilamiz. Endi bu A C bilan aloqaga chiqadi. Ya'ni C kim bo'lishi mumkin degan savolga javob. Bu A da oila a'zolari yoki do'stlari bo'lishi mumkin yoki kollegalari bo'lishi mumkin, ishxonaga borgandagi doimiy biladigan insonlari, aloqaga chiqishi mumkin bo'lgan insonlari. Biz uni ham bilishimiz mumkin, chunki A kasal bo'lganidan keyin undan so'raladi. Kim bilan aloqaga chiqqansiz, qayerda bo'lgansiz? O'sha savollarga aniq javob topganimizdan keyin bizda gumonimiz ostidagi bemorlar bo'ladi. Bu bemorlarni aniqlash juda ham oson bo'ladi, chunki biz buni bilamiz, aniq buni ham ilojisi bor. Bu ham juda katta muammo emas. Demak, A bilan C ni davolasa, topsa bo'ladi. Bu unaqa katta muammo emas. Lekin oradagi bir inson qolib ketdi. Orada qolib ketgan inson A bilan C o'rtasidagi B, A uydan yo'lga chiqib ishxonasiga borgungacha yo'ldagi o'tadigan insonlari, muloqot qilishi mumkin bo'ladigan insonlari yoki A qanaqadir restoranga kirganida u yerda turgan, masalan, qanaqadir xizmat ko'rsatayotgan insonlar bo'lishi mumkin. Bu insonlar B bo'lib bu virus o'zlariga yuqtirib olishi mumkin. Eng yomon tarafi B o'zi kasalligini bilmaydi. Va B D ga ham yuqishi mumkin. D endi kim bo'lishi mumkin desangiz, masalan, agar ofitsiant bo'ladigan bo'lsa, B orqaga o'tadi, u yerda oshxonada oshpazlar bo'ladi. Oshpazlar bilan doimiy aloqa bo'ladi. U o'zi ham bilmaydi kasalligini hali. Shuni hisobga oladigan bo'lsangiz, B D ga yuqizadi, D oqor oqibati B 2 ga aylanadi. Ya'ni u ham kasalligini bilmaydi, lekin doimiy ravishda aloqaga chiqishni boshlaydi. Balki uyga borar, u yerda mana kasallikda ko'rib turibsizlar, eng xavfli tomoni masalan yoshi katta insonlarga yuqizish. Bu degani tasavvur qiling, ishxonangizdan uyga keldingiz, uyda otaxon, onaxonlar o'tiribdi, kutib turibsiz ishxonadan kelishingizni duo qilamiz deb, asos ularga virus yuqizib qo'yyapsiz. Tushuntirib bera olgan bo'lsam, hozir mana D B 2 ga aylandi, A bilan C ni topish oson, lekin mana shu B muammo bo'lganligi uchun social distancing degan narsa o'ylab chiqildi, ya'ni bu epidemiyani yoki hozir mana aytishimiz mumkin pandemiyani qaytarishda eng samarali yo'li bu uyda o'z yakka yoki oila a'zolaringizni ham tashqariga chiqarmagan holatda uyda o'tirish. Koronavirus yoki COVID-19 o'ziga yarasha qanaqadir simptomlari bor. Bu simptomlar ichiga doimiy ravishda yo'talish va yuqori darajadagi temperatura kiradi. Agar shu temperaturasi bor yoki yo'talayotgan insonlarni ko'rib qolsangiz, ulardan masofani ancha uzoqqa saqlashinglarni, ularni report qilishlarini so'rab qolamiz. Jamoat joylari, ya'ni kafe, restoran, undan tashqari jamoat transportlaridan foydalanishni to'xtatib turishinglarni sizlardan ham so'ragan bo'lardim, ham talab qilgan bo'lardim, chunki bu mamlakatimiz uchun, vatanimiz uchun, xalqimiz uchun juda ham kerakli narsalardan bittasi. Ishxonani yoki ishni davom ettirishlar kerak bo'ladigan bo'lsa, iloji boricha uydan turib boshqarish yoki uydan turib ishlash variantlarini qidirishlarini talab qilgan bo'lardim. Mana hozir men sayohatchi blogerman. Aslida masalan sayohat qilaman, ko'p joylarga boraman, ko'rasizlar. Lekin hech o'ylamagan edim o'zim sizlarga bir kun kelib sayohat qilmanglar, uydan chiqmanglar deyishim. Lekin shunaqa davrlar ham keldi. Alloh o'zi saqlasin bizni boshqacha balolardan. Lekin mana bu kun sizlarga aytib o'taman, uyda qolishinglarni sizlardan so'rayman. Instagram sahifamni kuzatayotganlar ham bo'lishi mumkin oralaringizda va sizlar u yerda ko'rishlar mumkin storylarda men yangi challenge boshladim. Bu men uydaman degan hashtag. Agar siz o'z Instagram sahifangizdan men uydaman deb yozib hashtag qo'yib va meni belgilasanglar, men o'zimdan buni
qo'yaman va bu ideyani, uyda qolish ideyasini, social distancingni biz targ'ib qilishimiz kerak. Mana hozir aytib o'tgan hamma narsalarni bu social distancing, ya'ni masofani saqlash insonlardan va undan tashqari holatlarda aytib o'tishim mumkin sizlarga nimalar qilsanglar bo'ladi. Ya'ni o'zlaringizning gigiyenik holatlaringizni yaxshi saqlab qolish masalasida. Birinchisi va juda ham muhimi bu qo'llarimizga e'tibor berish. Ya'ni qo'llarimizni har 1-2 soat davomida 20 sekund vaqt oralig'ida yuvishimiz kerak sovunlab. Ya'ni biz yuvyapmiz, 20 sekund davomida yuvilyapti qo'llarimiz yaxshilab va qo'llarimiz chiroyli holatda quritilgandan keyin balki pirchatkalar yordamida, niqoblar yordamida o'zimizni himoya qilib, uydalik paytimizda ham bu hech qanaqasiga kulgili, hech qanaqasiga vau, uni qara mana qilyapti yoki qo'lini yuvyapti degan narsa emas, uyat qiladigan narsa emas, vaziyat shuni taqozo qilyapti do'stlarim va buni qilishimiz kerak. Yuzingizlardan qo'lingizdagi iloji boricha uzoqda saqlashga harakat qilinglar, ya'ni ko'z, burun, og'iz qismlaridan uzoqroq saqlashga harakat qilinglar. Sovunlarimiz qo'limiz yuvilganidan keyin ham qandaydir holatda bu virus qolish mumkin qo'llarda va shuning uchun agar siz o'zingizni yuzingizni, ko'zingizni, ayniqsa shu og'iz qismini ushlaydigan bo'lsangiz, betingizni ushlaydigan bo'lsangiz, ichkariga kirishiga yana bitta yordam berib qo'ygan bo'lasiz. Shuning uchun bu narsani ham chetlab o'tamiz. Hozir ya'ni qo'limiz bilan yuzimizni ushlamaslikka harakat qilamiz. Iloji boricha shuni praktika qilamiz, ya'ni yuzimizni qo'llarimizdan uzoqroq yoki qo'limizni yuzlarimizdan uzoqroq tutamiz. Simptomlari bor insonlardan uzoqroq turishligi to'g'risida aytib o'tdim sizlarga va lekin shunaqa simptomlar o'zingizlarda ham topilib qolishi mumkin. Shuning uchun agar sizda yo'tal paydo bo'ladigan bo'lsa, isitma paydo bo'ladigan bo'lsa, albatta kerakli joylarga murojaat qilish bu birinchi narsa. Ikkinchisi esa siz boshqalarni o'zingizdan himoya qilishingiz kerak. Bu degani, agar yo'talganingizda o'zingiz ichkaringizga yo'talib, masalan, yo'tal olsangiz, masalan, shunaqa holatda yoki dab holatda yoki bir chekada hech kimga xalaqit qilmaydigan holatda masofada va albatta nima sababdan deb so'raydigan bo'lsangiz, chunki havo orqali siz yo'talganingizda qanaqadir tomchilar yordamida boshqaga virus o'tib qolishi mumkin, buni oldini olish uchun. Xudo ko'rsatmasin, agar rostdan ham sizda qanaqadir shunaqa simptomlar paydo bo'ladigan bo'lsa, ya'ni sizda yo'tal paydo bo'lgan bo'lsa yoki isitma kirayotgan bo'lsa, o'zingizni hammadan, oila a'zolaringizdan, do'stlaringizdan alohida joyda 7 kun davomida saqlashga harakat qiling. Ya'ni uzoqroq turing va albatta bu narsa to'g'risida xabar bering. Bolnitsaga yoki dorixonaga biron joyga borishga harakat qilmang. Ular o'zlari kelib sizlarni olib ketishga to'g'ri keladi, chunki siz yo'l davomida ham kimgadir yuqizib qo'yishingiz mumkin. Qisqasini aytganda do'stlarim, video sizlarga juda ham yoqdi degan umiddaman. Qanaqadir sayohat joyi ham bor, lekin asosiy mavzu koronavirusni hozirgi holatda ta'siri. Menga ham ta'sir qildi, ko'rdinglar, men sizlarga aytib o'tdim, Marokko, Turkiyaga safarlarimni to'xtatdim, hozir ishxonada ishlamayapman, hozir uydaman, lekin men juda ham xursandman, chunki qandaydir holatda men virusga qarshi kurashmoqdaman. Shuning uchun Instagram sahifamga o'tib, storylar yordamida hashtag men uydamanni qo'yib, uydan bir ikkita insonlarimiz bor, ular mashinadan yoki ishxonasidan men ishdaman, men uydaman deb kulgili tuyulishi mumkin, lekin buni biz bajarishimiz kerak hozir. Boshqa blogerlarga ham iltimos qilgan bo'lar edim shu narsani targ'ib qilishligini, ya'ni men uydamanni targ'ib qilishligini. Ularni masalan bu yerda bu targ'ibot sen boshlading, men boshlading yo'q, bu yerda hammamiz birgalashib shu koronavirus ko'rinmas dushmanimizga qarshi kurash. Inshaalloh bu vabo kasalligi, ya'ni vaboga o'xshagan bir qanaqadir virus bir kun kelib tez orada deylik yo'qolib ketadigan umiddaman va yo'qolganidan keyin xudo xohlasa sayohatlarni ham davom ettiramiz, sayohat vloglarini ham davom ettiramiz. Nasib qilsin, hozir 66 ta mamlakat, men juda ham xursandman shu darajaga yetganidan, lekin xudo xohlasa sizlar bilan birgalikda sayohatlarimiz davom etadi. Lekin hozirgi holatda biz sizlar bilan uyda choy ichamiz.